elektrolitik dissotsialanish 25 test o'zbekcha to'plamda 24 test ruscha to'plamda kalsiy xloridning dssotsanishigoid grafikka asosan uning dissotsialanish darajasini toping grafikli masala demak lekin bu grafikda mana bu qaysi chiziq qaysi moddaga, qaysi ionga tegishli ekanligi berilgan bo'lishi kerak aslida lekin masalani biroz qiyinlashtirish maqsadida yoki bo'lmasam qop ketgan xullas yo'q qaysi chiziq qaysi moddaga tegishli ekanligi buni o'zimiz topishimiz mumkin mana bu yerda dastlab konsentratsiyasi nol bo'lgan moddalar nol bo'lgan moddalar bu ionlar bo'ladi chunki dastlab ionlar bo'lmaydi disotiamasdan oldin kalsiy xloridni o'zi bo'ladi dastlabki bor konsentratsiya mana bu o'n bu kaltsiy xloridni konsentratsiyasi o'n mol o'n mol kalsiy xlorid bo'lgan dastlab keyin bu dissotsialanadi kalsiy ikki plyus ikkita xlor minusga disotsialanadi keyin moddalardan hosil bo'ladi ko'rib turibmiz xlor kalsiydan ko'ra ko'proq hosil bo'ladi shuning uchun mana bu konsentratsiyasi ko'proq bo'lgani bu xlorni chizig'i konsentratsiyasi kamroq bo'lgani bu kalsiyni chizig'i kalsiy ikki plyusni bu yerda esa dastlab bor bo'lib keyin kamayib ketgani konsentratsiyasi kamayib ketgani bu dastlabki moddani chizig'i bo'lishi kerak chunki bundan disotsialanib kamayib ketadi konsentratsiyasi va mana shu yerga kelib to'xtagan disotsiyalanish to'xtagan bu ham shu yoqqa kelib boshqa hosil bo'lmagan bu ham hosil bo'lmagan ya'ni vaqt mana shu yoqqacha kelgan paytda dissotsiyalanish tugagan va boshqa dissotsiyalanmasdan qolgan ya'ni muvozanatga kelgan sistema ho'p endi dastlab o'n mol bo'lgan bo'lsa xlor o'n olti moyl hosil bo'lgan ekan xlor o'n olti moyl ekan ko'rib turibmiz xlorni ikki moyli hosil bo'ladi demak bir mol kalsiy hosil bo'lganda hosil bo'ladi va bir mol kalsiy xlorid dissotsiallanganda hosil bo'ladi o'n olti bo'lganda sakkiz mol kalsiy hosil bo'ladi sakkiz mol kalsiy xlorid dissotsialangan bo'ladi agar o'n molni hammasi dissotsiyalansa bu yuz foiz bo'ladi sakkiz mollik dissotsiallansa uh, foizni tagida emas molni tagidan yozishimiz kerak sakkiz mol dissotsialansa demak bu sakson foiz bo'ladi demak dissotsiaans darajasi sakson foiz b variant